Anchadan beri payida edik. Bugun nasib etibdi. Cho'ldagi ovchilar hasad o'tida yonadi endi. Chingiz yoqqan olov lovullab bormoqda. Nomi qo'shinidan oldin yuraklarga dahshat solayotir. Chingizdan avval u solgan qo'rquvni daf etmoq uchun hujumga o'tish tarafdoriman. Ko'chmanchini yaxshilab o'rganaylik. Kuch-qudratini bilib, shunga ko'ra tadbir qilaylik. Chingizni ko'ziga tik qarab ichidagini bilsak, dasturxonida o'tirib shaytonlarni tanib olsak, Bu yerda mazlumlarga shafqat qilinmagay. Qo'yib yuboring. to'xta! Bir qultum ichkil ishq sharbatidan bu bog'lar gullarla to'lajak qaytadan.